Assalomu alaykum obunachilarimiz. Qo'qon moshina bozor Jigulilar qatoriga keldik. Jigulilar ko'p, nimagadir oluvchilar yo'q. Bittadan so'rab ko'ramiz, qani narxlar qanaqa bo'layotgan. Sizlar bittadan like bosib turinglar. Obunachilar, Lada Vesta yili nechi ekan? 2019 Lada Vestamiz. Краска lar qanaqa ekan aka? Bir dona joyda пятно bor. Bir dona joyida пятно si bor. Salon qismlari. Mexanika? Mexanika. Mexanika. Yoqilg'ichi? Propan, benzin. Propan, benzin. Tabletkadan shekilli? Tabletkadan ekan. Xo'sh. Bir dona пятно bor. 2000 2019 to'rtta baloni yaxshi holatda. Holatda, archa bilan. Archa balondan qo'yishgan. Generalni chiqadimi? Chiqaramiz. Generalni chiqadi. Pulichi? 6000 aytyapmiz, oz-moz kami bor. Bozor nechi pul bo'ldi? Qadalgani. Bermadim. 5000 ga bermadingiz. Oz-moz qo'shilsa beriladi. Obunachilar, aloqaga chiqib qo'yinglar. Ma'qul kelsa. Telefon nomer 90lik. 90lik 231 231 52 02. 52 02. Qancha yurgan ekan? 300 ming. 300 ming yurgan. Bozoringiz Vodiy bersin. Toshkent qatnagan. Vodiy Toshkentga qatnagan. Bozoringiz bersin. Obunachilar, 07 2008 to'rtta baloni yangi, injektor motor, metan qo'yilgan. Salon qismlari, maytamonlar, kolonkalar qo'yilgan, полик чехол lar bor. Suyagi butunmi? Suyagi butun. Generalni chiqadimi? Generalni chiqadi 40 region. Faqat generalni 40 regionga bo'lsa qilib beriladi ekan. Mashina holati законный. Video registratorgacha bor ekan, pult ham qo'yilgan. Baloni, salon qismlarida ham ishlovdi bergan. Endi yangi. puli nechi pul endi? 2,5 mingdan tushib beramiz. Hozir men shuni dedim. Yasatilganiga. Ko'targani nechi pul bo'ldi? Akamlar savdo qilishyapti. Aka, oxirgi qadalgani nechi pul qildingiz? Variant. Chiqiydigani. Variantga nechi pul so'rayapsiz? 2200, 2300 variantga so'ralyapti. Naqqa nechi pulga berasiz? Shitirsan deganga. 22 ga beramiz. 22 ga beriladi. Telefon nomer? 90lik 90lik 304 44 41. Motor, коробка zo'r, yog' yemaydi. Bozoringizni bersin. Yana bitta 07 miz. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Motori, akkumulyator nahadi, metan qo'yilgan. Salon qismlari o'rtacha holatda, полик чехол lari bor. И прицеп i ham bor ekan. Bundan tashqari прицеп i ham bor ekan, obunachilar. Ishqiboz bo'lganlar bitta aloqaga chiqib ko'rasizlar. Generalniy bo'ladimi bu? Yili nechi edi? Yetti. 2007. 07 ni o'zi 2007. Прицеп larni ham dokumentlari bor. Прицеп da ham dokumenti bor. Muammosi yo'q. Yo'q. Hujjatlarda. Generalniy chiqadimi bu? Chiqadi. Generalniy chiqadi. Suyagi butunmi? Suyagi butun. Suyagi butun. Прицеп ham yaxshi holatda, Yaxshi holat. Holati yaxshi. Pulichi aka? Puli 2,5 kami bor. 2,5 kam. Ko'targani nechi pul bo'ldi? Qadalgan. Yigirma Kimdir ikki. Bermadingiz. Oz-moz qo'shilsa berasiz. Obunachilar, 22 ga Nexia ham beradi, lekin Nexia qilgan ishni bu qilmaydi, bu qilgan ishni Nexia qilolmaydi. Mashina holati yaxshi. Прицеп i bor. Прицеп i ham bor. Telefon nomer? 305 305 35 35 68. 68 90 lik ekan. Ha. Bozoringizni bersin. Kimdan ekan bu? Ichiga yili. Egasi kim? Ha? 2000. 2000. Pulichi? 1,5 ming naqqa bo'lsa tushib beriladi. 1,5 ming naqqa bo'lsa tushib beriladi. Generalniy bo'larmikan? Bo'ladi. Obunachilar, yoshi kattalar yo'qligi uchun to'liq ma'lumot olmadim. To'rtta baloni o'rtacha holatda, yedirilganlari ham bor. Keyingilarni so'rab ko'rasan, amakilar maza qilib uxlashyapti. Kanalga qo'yamizmi, kimdan ekan? Qo'yaylikmi? Bu kimdan aka? Nima bo'ldi? Bu bozor, o'tgan bozor, oxirgi. Nechi pulga chiqdi? Qadalgani. Ya sanayman degani bormi? Bermayapsiz. 2000 nechi deyli? 2007. 1700 ga berishmabdilar. Oz moz qo'shsa beriladimi yo ichi qo'shiladimi yana? Xo'p, 1700 ga oz emas, ozgina bir 100 ni tepasida ekan mo'ljali. Xudo xolasa generalni chiqadi. Generalni chiqadi. Mashina muammosi yo'q, a? Telefon nomeri nechi edi? 90lik 90lik 775 775 30 04. Obunachilar aloqaga chiqib ko'ringlar. 1700 qadalgan, oz moz deganda masalan 100 dollardan balandroqda kelishadigan joyi bor. Keyingilarni so'rab ko'raylik. Bu kimdan ekan? Qo'yamizmi? Sizdanmidi? Kimdan ekan bu? Kanalga qo'yaylikmi? Yili nechi buni? Yili 90. Motor yangi qilingan, benzinda yuradi ekan. To'rtta baloni yangi, metan qo'yilgan. Prisepi bilan. Zapaskasigacha bor. Suyagi butunmikan? Suyagi butun ekan. Kraskasi endi bor ekan, ko'rinib turibdi. Yaxlit. Bor holati shu radio. Ключi 3000 kam bor deyapmiz, prisepi bilan. ko'targani nechi pul bo'ldi? Bozor qildimi shu aytganingizda? Qadalgan eng oxirgisi. Shunga berasizmi deb keldi. 1.8. 1.8. 1.8 ga bermasligingiz aniq. Bermaydi. Ikkilar atrofida bitadigan. Xudo xolasa bitiramiz. Obunachilar ikkini atrofida bitadigan 1800 ga bermagan, balkim 100 da bitar, balkim undan ko'prog'ida bitar. Generalni chiqadi. Aha. Telefon nomer 94lik 94lik 559 20 67. 94lik 559 59 20 67. 20 67 bozoringizni bersin. Rahmat. Xo'p. Obunachilar 06 спортивный holatda mashina ishqiboz bo'lganlarga to'rtta baloni ishqiboz bo'lganlar va ishqiboz bo'lganlar. Yili nechi edi? Yili 89. Suyagi butunmidi? Butun aka. Suyagi butun. Chirigan joyi yo'q. O'tgan bozor ko'targan nechi pul bo'ldi? Qadalgani. 2000 da ko'rdi. 2000 ni ko'rdi, bermadingiz. Oz-moz qo'shilsa beriladi. 2200 bo'lsa beramiz. Generalni chiqadimi? Bo'ydak. Generalni chiqadi. Telefon nomer 94lik 94lik 698 698 72 72. 72 72. Bozoringizni bersin. Obunachilar yana bitta 07. 1.6 motormi bu? 1.5 dons motor. Aka, geylarda muammosi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Dokumenti top-toza. Dokumentida muammosi bo'lmaydi. Propan aka, qayta jihoz bo'lgan, dokumenti bor. Salonlarda Kompyuter miya, bo'choy mo'choy Nexia 2 hamma yo'q. Nexia 2 ni shunday joylab qo'yib motorlarini. Keyli ham chiqqan. Nimasi? Keyli bu yangi motor qo'yib chiqqanimda olib chiqqandim. Pulini chiqarib oling narxini deb. Aka, bu safar qanaqa bo'ldi narxi? Aka 30 milliondan tushib beramiz. 30 milliondan tushib beriladi. Aka, suyaklar butun. Ha, butun nima bitta ishi bor o'ziga yarasha. Qaytada? Taylarida bitta ishi bor. Ha, tagida oz-moz ishi bor. Nexia 2 1.5 motor 3000 narx aytyapsiz. Yo'q, 3 ming, Ha. 2,5 ming. Ha, 2,5 ming narx aytyapsiz. Bitta o'tatib ko'ringchi. Kalit yo'q. Ye, kaldi mana bulardek. Stop startdami? Mashina. Obunachilar, qiziqqanlar. Generalniy bo'ladimi? Hamma narsa bor. Generalniy bo'ladi. Telefon nomeri aka? 507 92 62. 90lik 507 7 92 92 69. 69. Obunachilar, aloqaga chiqib ko'ringlar, mashina yaxshi. Bozoringizni bersin. Obunachilar, yili 83 dan 06 to'rtta baloni yangi. Motorlar qilinganmi? Xo'p, motor o'zi deyishyaptilar. Yog' yeydimikan, yemadimikan? Most ovozi bormi, yo'qmi? Suyagi butun. Краска полный. Полный краска qilingan. Mashina holati yaxshi. 2000 nechi dedingiz? 2000 to'g'ri eshitdimmi? Yo, yilini so'ramadimmi sizdan? Ha, yili 83 sizdan so'rayapman. Yili 83. Generalni chiqadimi aka? Generalni chiqadi. Pulichi? 1700 kam. Ko'targan nechi pul bo'ldi aka bozorda? Obunachilar, 1200 dollar qilingan, berilman, generalni chiqadi. Yili 83, to'g'rimi? Yili 83. To'rtta baloni yangi. Telefon nomeri aka? 91. 91lik. 156. 156 11 1100. Aka, bozoringizni bersin. Obunachilar, yili 96sidan. Motorlar qilgizdirdingizmi? 06 motor. Akkumulyator yangi shekilli. Akkumulyator yangi. Metan qo'yilgan. Yo'q mashina. To'rtta balonichi? To'rtta baloni yaxshi holatda. Mashinada расход yo'q ekan, xudo xolasa. Краска lari endi bor. Краска si bor. General chiqadimi? Chiqadi. General chiqadi. Любой chiqaveradi. Pulichi? Puli 1,5 ming dollardan tushib beramiz. 1,5 ming dollardan shu ko'targan ish puli bo'ldi, qadalgan o'tgan bozor. 1300 ga xaridor bo'ldi. Hozir berilgan. 1300 ga xaridori bor obunachilar. Mabodo 1300 dan kamroq bo'lsa, aloqaga chiqmay qo'yaverasizlar. Balandroq bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa aloqaga chiqinglar. Telefon nomer 99. 99lik 907 907 23 61. 23 61. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Bunga ishqibozlar bormidi? Ay, kanalga qo'yib qo'yaylikmi? Nechiga yili? Obunachilar, Volgani pikap qilingani. 2000 yili. To'rtta baloni o'rtacha holatda, Yaxshi. Yaxshi holatda. Salon qismlari. Nechtalik balon? 100 talik baloni bor. Dokumentlari bor, ha? Mol qo'y toshigan, tirikchilik qilgani bo'ladigan narsa. Suyagi butunmikan? Butun aka. Suyagi butun. Pulichi? 20 million deyapti. 20 million aytilyapti. Ko'targani nechi pul bo'ldi? Qadalgani. Hozir Nechi pul so'rayapti? yo'q, endi chiqdik biz. Endi chiqdingiz. General chiqadi. Chiqadi aka. Telefon nomer 77lik 77lik 791 791 00 00 16. 16. Bozoringizni bersin. Bu kimdan aka? Bu kimdan aka? Ha, uni Aka, kanalga qo'yaylikmi? Nechiga yili? 87. Obunachilar, 07. Yili 87, motorlari 06 motormi? 06 motor. Metan bor. Suyaklar butunmi aka? Suyagi butun ekan. Motor коробка chi? Мост ovozi bormi? Мост ovozi yo'q. General chiqadimi? Generalni chiqadi. Tel pulichi? 10 million deyapsiz. Ko'targan nechi pul bo'ldi bozor? Hali so'ragan. Ha, so'ragan. Endi birinchi bozor. Ha, реальный bitta odam chiqqan yo'q hali. Telefon nomer? Buni sherik ketdi, sherik. Nomer necha aka? Qo'yilaymi kanal? Egalari yo'q. Obunachilar, egalari yo'q ekan, narx shu holatda. Akalar, bittadan layk bosib qo'yaversa, Qo'qon moshina bozor, Jigulilar qatori bo'ldi. Sog' salomat bo'linglar. Sizlar bittadan layk bossalang, bizga daromad hisoblayveramiz buni.